Bu yerda bu eshikdan kirib, bu eshikdan chiqib ketaverasiz ekan. Bu eshikda bu adashib qolish bir pasda emas ekan. Bu kirganingizdan keyin adashar ekanda. Bu yerda shuning uchun bu eshikdan ko'p chiqib, ko'p kiraverasiz ekan. Bu mo eshikda kiraman, mo eshikda chiqaman degan gap bo'lmaydi ekan. Bittasidan kirib ketib, bittasidan chiqib, yana bittasidan kirib, bittasidan chiqib ketaverasiz ekan. Ancha bu yerlarda eshiklarni ko'paytirib yuboribdi. Bo'lmasa hali tiqalib ketadi ekan. Mana bu chiqib ketaverasiz ekan. Yana xohlagan eshigingizdan kirib ketaverasiz ekan. Mana moqlarni mana qilib zamzam suvlarni mana qilib to'plab qo'yishadi ekan. 3-4 xili bor ekan bu yerda ham, muzlagani bor ekan, issig'i bor ekan, nimasi bor ekan. Mana xohlaganini olib ichib ketaverasiz ekan. Mana endi monisini bitta chiqarasiz ekan. Mana qilib qanday qilsa suv chiqadi ekan.